Respublika maxsus komissiyasi O'zbekistonda koronavirusga qarshi ilk bo'lib emlanadigan toifani ma'lum qildi. Ushbu odamlar koronavirusga qarshi vaksinani qachon oladi? Umuman O'zbekistonda ommaviy emlash sanasi ma'lummi? O'zbekiston Respublikasi qaysi davlatlarning vaksinalaridan foydalanadi? Sog'liqni saqlash vazirligining ma'lum qilishicha, koronavirus yuqish xavfi darajasi yuqori bo'lgan quyidagi odamlar ilk bo'lib koronavirusga qarshi emlanadi. 65 yoshdan oshgan qariyalar, surunkali kasalliklari bor shaxslar, tibbiyot xodimlari, maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari hamda oliy ta'lim muassasalari xodimlari, aholi bilan bevosita muloqotga kirishadigan huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari. Vazirlik xabarida ushbu shaxslarni emlash qachon boshlanishi haqida hech narsa yozilmagan, ammo sanitariya, epidemiologiya, osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati matbuot kotibi Muhammadjon Bozorovning BBC bilan qisqa suhbatda ma'lum qilishicha, ushbu toifadagi shaxslarni emlash bugundan boshlangan. Prezident Shavkat Mirziyoyev 10 fevral kuni Sog'liqni saqlash vazirligiga bir oyning ichida koronavirusga qarshi vaksinani birinchi bo'lib oluvchi toifani aniqlash va elektron navbat tashkil qilishni topshirgandi. Bundan tashqari, davlat rahbari oilaviy poliklinikalarda 3000dan ortiq emlash bo'limlarini tashkil qilishni buyurgan. Koronavirusga qarshi kurashish shtabi a'zosi Botir Qurbonovning gaplaridan kelib chiqilsa, O'zbekistonda ommaviy ravishda COVID-ga qarshi emlash mart oyidan boshlanadi. Rasmiy O'zbekiston aholisi asosan qaysi vaksinani olishi borasida muzokaralar va o'rganishlar olib borilayotganini aytgan. Hozirgi kunga kelib, Respublika maxsus komissiyasi Rossiyaning Sputnik vaksinasini birlamchi bosqichda sertifikatlashtirish hamda ro'yxatdan o'tkazish jarayonini boshlash mumkinligini ma'qulladi. Shu bilan birga O'zbekistonda Xitoy shirkati tomonidan ishlab chiqilgan koronavirusga qarshi ZN2001 vaksinasining O'zbekistonda 7000dan ortiq ko'ngillilarda 3-chi bosqich klinik sinovlari o'tkazilmoqda. Rasmiylarga ko'ra, ko'ngillilarda hozircha birorta ham nojo'ya ta'sir kuzatilmagan. Oldinroq xalqaro alyans bilan O'zbekiston 100 ming dona Pfizer vaksinalarini olib kelishi ma'lum bo'lgandi. UNICEFning xabar qilishicha, O'zbekiston kambag'al davlatlarga mo'ljallangan COVAX dasturi doirasida koronavirusga qarshi 2,5 million dozadan ko'proq AstraZeneca vaksinasini oladi. O'zbekiston koronavirusga qarshi kurashish shtabi a'zosi Botir Qurbonov 2021 yil yakuniga qadar aholining 20% koronavirusga qarshi emlanish rejalashtirilganini bildirgan. Shu bilan bir qatorda respublikamiz aholisini 2021 yil yakuniga qadar 20%ga yaqinini sekin asal bilan qamrab olinishi oldimizga qo'ygan maqsadlarimizdan biridir. Ya'ni hozircha O'zbekiston rasmiylari emlash jadvalini ma'lum qilmagan. The Economist tadqiqot guruhi davlatlar COVID-ga qarshi qachon to'liq emlanadi degan savolga javob izlagan. Guruh O'zbekistonni Afrikaning qashshoq davlatlari bilan bir qatorga qo'ygan va 2023 yilning boshiga kelib COVID-ga qarshi to'liq emlanishi mumkinligini aytgan. BBC O'zbek xizmati veb sahifasi siz yashayotgan mamlakatda qancha odam emlanganini ko'rsatuvchi muntazam yangilanib boriladigan xaritani ishga tushirdi. Hozircha O'zbekistonda ommaviy emlash boshlanmaganligi sabab qancha odam vaksina olganligi borasida ma'lumot yo'q.